Kimgadir baxt yetmas, kimgadir omad. Kimlardir nolishar kambag'allikdan. Kimningdir dardiga davo topilmas. Boyliklari dunyoga yetar bo'lsa ham. Kimgadir uzun tun tongi otmaydi. Og'riqlardan ko'ziga kelmaydi uyqu. Kimningdir ishi ko'p, orom ololmas. Kunda ham, tunda ham vaqti yetmaydi. Kimningdir uyida 10 bitta bola. Qora qozon go'sht bilan sira qaynamas. Kimningdir uyida to'kin dasturxon. Yegani bir dona bola topilmas. Mehribonlik uyiga kelar har kuni. Ko'ziga yosh to'lgan necha bolalar. Joy namoz ustida yig'lar tunu kun. Tarnoqqa zor bo'lgan qancha onalar. Keksaygan mushtipar Munis onasi. Bolasidek jirkib solmoqda kimlar. Mehriga zor qolib qabrini quchib. Ming afsus qilmoqda yana kimdirlar. Oyog'i yurmaydi, nolimas biroq. Ko'zi ko'rmasa ham kulib turganlar. Nolishdan to'xtamas. To'rt muchasi sog'. Aslida qalb ko'zi ojiz bo'lganlar. Qo'l cho'zmas bir bora yaxshilik tomon. Kibr osmonida uchib yurganlar. Tilidan bismillah tushmas hech qachon. Mehribon Allohga yaqin bo'lganlar.